Boshlandi. Darvozalar, ya'ni komandalar darvozalarni almashtirishdi. Kamoliddin birga bir chiqib bordi. Gol urdi. Hisob nechi bo'ldi? 3-1 mi? 3-1 mi? Olib kel markazga, tezroq olib kel. Hozir bo'yiga qarab komandaga bo'lgandik. Bu komanda slabiy bo'lib qopti. Bo'yiga qarab bo'lganligimiz uchun. Qani, markaz bu yoqda. Bu yoqda, mana yerda. Tayyormisizlar? Boshladik. Yigirma minutdan 2 taym o'ynaydigan bo'ldik. Birinchi taym tugadi. To'pni oldirib qo'yishdi. Jarima to'pi belgila. Senga qizil kartochka orqadan kelib ataylab qasddan chalganing uchun isming nima? Suyar Sardor. Kim? Suyar Sardor. Suyarov Saydor bo'ldi. O'yindan chiqding. Sen qasddan orqadan kelib chalding. Bu sen ko'chani o'yini emas senga. Tushundingmi? Mana senga qizil kartochka chiqding. Chiq maydondan. Sariq bering, sariq. Bo'ldi, qizil berdim. Menga qara, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Sudya bilan aytishganing uchun senga ham sariq kartochka. Sudyaga aql o'rgatmagin. Sudya boshqaradi o'yinni. Men sudyalik qilyapman. Nima menga o'rgatyapsan? Sariq bering deb, qizil ber bo'lgandan keyin. O'zing mana sariq ishlading. Orqadan kelib qasddan chaldi oyog'idan. Bu bunaqa o'yin kerak emas bizga, jarohat kerak emas. Agar ikkinchi marta shunaqa aql o'rgatadigan bo'lsang, sen ham qizil olasan-da chiqib ketasan o'yindan. Keyingi o'ynaysan, keyingi o'yinda qilaman. Darvozada Muhammad. Bu yerda. To'pni olishib bo'lyapti. O'yna. O'yna deyapti. Hay, cherkali. O'yna. Kamolga bas. Kamoliddin orqaga. Kamolga. Sal to'p bilan. Turmada bitta joyda. Afsay. Eshityapsanmi? Afsay. Davlat. Sen qayerda turganingni bilyapsanmi? Darvozan ichida turibsan, kapsayt holatida turibsan. Davlat. Ochiq oydin apsaytda turganliging uchun sariq kartochka. Necha marta aytayapman? Tep apsaytdan. Apsaytdan tep. Oyog'ingga to'p tegami, tegmaydimi? Apsaytdamisan? Apsayt. Tamam. Husan to'p bilan. Sunnatulloh o'yna. O'yna. To'xtatgan yo'q men o'yinni. Qo'cha afsayda to'pchi. Voy. Foziljon to'p bilan Davay sherka, zo'r. oldirib qo'ydi to'pni. Tak. Hasanga Kamoliddin uzatdi pasni. Zo'r, yur. O'ng qanotga pas berdi. Humoyin to'p bilan Humoyin olib qo'ydi. Humoyin Xayrullaxonga berdi pas. Islomda tepgan to'p Hasanga kelib tushdi. Hasan tepdi, darvozaning yonginasidan tashqariga chiqib ketdi. Tezroq olib kel Muhammad. 5 sekund. 8 sekund darvozamonni vaqti. Bo'l olib kel. 8 sekundda darvozabon o'yinga tushirish kerak. Qo'y to'pni, qo'y ber. To'xta. Tepdik. Tak, tepgan to'p Husanga tushdi. Foziljon Husan bilan Foziljon olib qo'ydi. Foziljon to'p bilan o'zi oyog'i tayib yiqildi.
To'p bilan Farhodjon dribling qilib aldab o'tdi. Oldinga ketyapti. Fozilga chiqardi. Yugur Fozil. Da Islom to'p bilan Islom olib ketyapti to'pni oldinga. Husan olib qo'ydi. Foziljon to'p bilan olishyapti. Islom olib qo'ydi. Yana Husan oldi. Said Akbarxon qarshilik qildi Hasanga. Kenjatoyimiz. To'p Hasanda. Hujumga o'tyapti. Yo'q, olib kel. Darvozadan tep. Ofsayd holatida urdi, hisob emas. Tep darvozadan. Ofsaydda turuvding, ofsaydda. Bo'ldi. Bo'ldi, tep. Barata bilan almashsam bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. O'yin paytida tanaffus almashish kerak. Bo'ldi. Xatoga bitta chiziqda edik. Jal bitta chiziqdan. Cheka tajik. Sudya bilan aytishganlaring uchun hozir qizil olasizlar, o'yindan chiqib ketasizlar. Bo'ldi. Sariq kartochka ekanlaring ham Hasan Husanlar. To'p Qobiljonda. Farhodjon to'p bilan dribling qilib aldab o'tdi. 3 ta bolani aldab o'tdi. Hasan bilan Hasanni oldidan ham aldab o'tdi. Farhodjon olib ketyapti. To'p bilan Farhodjon oldirib qo'ydi. Islom Farhodjon, Said Akbarxon tepib to'pni oldinga tepdi. Yoqqa berga. Yurka. Yurda. Yo'lingga pas tashlayman. Hadi. Sherzod, yerga. Bo'ldi.